Do'stlar, Qo'rg'on tepamiz. Ilish degan joyiga Islomjon zadniga sololmayapti. 4 dona Rim ustun degan ustunlarimizdan quyib berganmiz. Liniyalarni bitta ko'rib qo'ysanglar ham bo'laveradi. Hammasi shaytonga olingan. Gullarga berilgan baholaringlarni beringlar. Bu yerda rastor oshodi. Ishlashgasi yo'q ekan. Hozir ikkita qalibga yetsak. Mana oshgan rastor. Xohlasa xizmat bo'lsa aytsanglar, chiroyli qilib qilib beramiz.